Otlar vafodor bo'ladi. Otlar aldamaydi, кидать qilmaydi. Otlar bir-biriga intriga qilmaydi. Otlardagi vafodor hayvon dunyoda yo'q. O'shanga ham bilsanglar agar, Qur'on kitobda ham agar o'qigan bo'lsanglar, otlar bilan qasam degan joyi bor. Bu bejiz aytilmayapti. Otlar bilan qasam. Otlar egasiga mana kim egasi bo'lsa, shu otni yedirsa, ichirsa, boqsa, mana shu otga расход qiladi-ku. Yediradi, ichiradi, arpasini beradi, bedasini beradi, suvini beradi-ku. Kim расход qiladi mana shu o'zini otiga, egasiga salovat etadi otlar. Egasiga salovat etadi. Bekordan ham Qur'on kitobda otlar bilan qasam degan joyi yo'q. Otlardagi vafodor hayvon dunyoda yo'q.